Mashhur shapat sizdan o'rganyapti-da balla. Qo'rg'oshin bor-ku buni ichiga. Sizda. Nima bilibdi, пиздец, bo'lib qo'rg'oshinni. Mirzojon, shunaqa gaplar, yo'q, qo'ymaysiz Ikkinchi deysan, video. jigarim, Kim? Mirzojon. Shapaloqda yegan bola. 2000-yil ekan. Bildi. Aka, lekin qo'limni ko'tarmadim bunaqa bolalarga. O'zi yosh balada Zulfiddinov aka, o'sha мужик bir o'zi oldimga uyim tagiga keldi. Gap Uyim yo'q, tagiga. bolaga yozib bermadi, yozmaydi ham bola, мужики. Bir o'zi uyim tagiga kelyapti, aka, men siz bilan gaplashib olmoqchiman, deyapti. Gap yo'q bolaga, мужик bo'ldi, молодец, uni otasi zo'r tarbiya bergan ekan bolaga, молодец. Ha, men otasi juda yaxshi odam ekan, tarbiyani ham zo'rini bergan ekan. Qo'limni ko'tardim men bu bolaga. Endi uni Yosh bolada orqasidan bittasi gapirib chiqyapti, unday bunday deb chiqqaniga anaqa qilmanglar endi, nima deydi, e'tibor bermadi u bolalarga. Bu bolalar, uka, unaqa zamon o'tib ketganku, unaqa a ba deydigan bola kuchanyapti, bir bola bir bola nimadir deyapti, banal правила qo'yib olgan bular. Правила. Unaqa narsani gapirmasin bu yerga. Misol, mana bunaqa narsada nechta bola hozir o'zini bosib olgan bilan, yeb ichib bilan asfaltga tekis ko'mib yuboradigan bolalar borda, misol, o'zini bosib olib yuribdi-da jimgina. Davlatga Bizda qonunni buzmay, o'shalar, bizda qonunni bizda. buzmaydi, qonunni buzmay yuribdi. А так в деле, в деле, блядь, nima deydi? Armiya yig'amanda xohlasam, uka, armiya shunday, tushunyapsanmi shuni? Men o'ziga ham aytdim, armiyangni yig'ib kel dedim, bir o'zim chiqaman dedi. Xohlasam, uka, shunday, mana yugurib o'tgan, mana bitta temani aytaman senga, qara. Ha. Mana bunaqa narsa, hozir mana bir ikkitasi chiqadi-ku, bir ikkitasi bo'lgan temalarga, misol, bir ikkita temalarga mana bir 100 kishini ichiga, например, o'zim 10ta, 12ta bo'lib, o'zing bilasan. Nima qilganimni. Endi momenti bo'lgan shunday, agar man misol odam yig'aman nimadir desam, или mana san, или mana Davron odam yig'aman desa, uka, mana kar-kar qiladi-ku, стрелка стрелка. Mana bunaqa temasi bor-da. So'ng mana man o'zim uchun bilaman. Kechasi bir 10ga agar endi qilsang, unaqa narsa yo'q-ku endi. Bunaqa narsa qilmanglar, hech kim qilmasin, qonunga qarshi chiqmanglar, jimgina yuringlar davlatga. Ha, davlatga uni ko'ra foyda olib kelish kerak-da, qonun bilan yurish kerak. Mana bunaqa narsa. Agar kechasi bir 10ga bir 200 ta bolani shuni yig'ib qo'yib, полный уже tayyor turib, shu telefon qilib, чисто dan shunday ketib, bir mana senga yarim soat vaqt, mana shu yerga чистый ni спрос qilasan, mana вор закон misan, вор закон san-ku sanlar. Kel, чистый ni kelib shunday kel desang, 200 ta bolani ichiga qarab nima qilar ekan? Kelar ekan. Man лично, misol, man temalarimni gapirmayman bu yerga. Man qilgan temalarni или man tema, man qilgan temalarga просто не стоит-da, kitobda o'tishga ham to'g'ri kelmaydi-da. Debsanmi shuni? Jimgina o'zini tiliga gaplashish kerak bular. Shunaqa video chiqaradi, video chiqarish kerak. Ana shunaqa o'zini tili bilan. Серьезно tilga gaplashib o'tirma, hurmatini to'kasan ko'plar bilan. Просто. Shunday, shunday aka. Mana senator temasiga qaragin, o'zi onadan ketgan, o'zini вор закон, вор закон yo'q qoluvdi bular. Правила ko'cha qoluvdi o'zini. Onangning man ertasi kuni Andijoningga boraman deyapman, uyingga paydo bo'lib qolaman deyapman. U bilan пиздец, tushunyapsanmi? Ular вор закон-ku, ular вор закон man degani bular nima bo'ldi? Prokuraturaga yozib yubordi oxiri. To'g'rimi? Aka, u trenirovkalarni qilib boshladi. Yo'q, Temir bilan solishaman deb. Urmasidan turib prokuraturaga yozib yubordi. Nima qilish kerak uncha? O'tirib chiqdik keyin. Ana 10 sutkadanmi, 15 sutka. Biz nimaga ishimizga 10 sutkadan o'tib chiqdik, misol, nimaga ishimizga? Zamon Bu ketdi. bilan Bo'ldi. Ha, shunday nima qilish kerak bular? Jimgina undan ko'ra chiroyli yurish kerak mana chiroyli. Man misol, man hali qilgan bir plan bor, misol. Например, foyda olib, наоборот, foyda olib kiradida mana davlatga. А так Aka, mana bular bilan unaqa вор ko'cha po'cha yig'ishtirsin. Ey, sizga tush bor ertagini naq qo'yib. Ana Habib Habiblarga aytib bersin ertagini, заебал biladi. Mirzo, nima qilasan? Unaqa ertaga ayt, menga qaragin. Ey. Kerak emas bunaqa ertak biladi. Bolalar shuncha bola пиздец yeb ichib chichaveradigan bola bo'ldi, hazm qilib tashlaydi-da, sekundga, minutlarga, tushunyapsanmi shuni? Jimgina yuribdi, bo'ldi, bo'ldi. Zo'r aka muomala qilibdi, o'ttiribdi jimgina. Bu Bola bolalarga правила ga правила yo'q. Aka, bu bolalarga bir nima demaysizmi? Звёздка si bormi deyman, братан. Bilmam, bu bol Пиздец bilan. Bolalarga bir nima demaysizmi? O'ta yomon. Temur aka, Ha, qachon stream qilasiz deyapti bolalar. Stream Jeki bilan man streamni shunaqa boshlaymiz. Mana man TD formaga bitta qaytaman, bolalarga million millionga katta katta TDM turnirlar qilib beraman. Полный Jeki ham, Begzod ham hamma qatnashadi TDM turniriga. Sabr qilinglar, просто ozgina qoldi. Xudo xohlasa, такой turnirlar, пиздатый turnirlarda har xil davlatlardan игрок larni chaqirib, лично o'zim yozib chaqirtiraman. Mana. Streamda hamma narsa Rahmat. boshlanadi. Unaqa streamni TDMda hech kim chiqib ketgani yo'q. TDMga hamma bor. Man ham TDMda chiqib ketganim yo'q hali. Man chiqib ketmayman TDMga. Lekin comeback bo'ladi. Comebackda ham Bomba oni bo'ladi. bo'ladi lekin просто. Ertaga stream, man stream yoqishim mumkin, tayyor turinglar. Mana Ertaga man boshlandi. stream yoqishim mumkin. PUBG'dan stream yoqishim mumkin. Hozir endi bir stream yoqaman, hozir aytguncha man o'zim shu kayfim bilasan-ku ukam. Pulni tiqib chiq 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 aylantiraman, keyin Ey, bitta kechadan oldin ku 30 ming dollar занос qildingizmi? Bitta qancha? 30 ming dollar. Конечно, ukam. 4,5 ming debdan 30 ming dollar занос Yo'q. qildingizmi? 4,5 ming emas edi, 10 ming edi. 10 4,5 ming. 7 4,5 mingmidi? Keyin yana deb qildiydi. Ha, yana deb qildik. Slivkanaga deb qildik. 5 ming to'qqizdan yerim chiqib ketdi. Shuni Begzodga aytdim, eski Binance'ga pul bormi? Dedi, eski Binance'ga pul bor ekan. Bitta tiqib cho'q 30 ming urdimda. Hozir streamni qilaman, sekin baykda yoqaman, qizdiraman. 98 benzin Toshkentdan kelgan, как раз. Voy bala. Begzodda ayt, Begzod mashinani oladi, Malibuni yoqadi, yuramiz aylanib. Denovga ham chiqib ketishimiz mumkin Samana o'zi. aka nima dedilar, Saman aka? Saman Meni aka kecha gapirmadilar. Men kecha ertalab 6-7 gacha o'tiruvdik. Guring Meni gapirmadilarmi? Guring yomon ketdi, gapirdilar. Men tushuntirdim Saman akaga, aka bular anaqa media qilyapti dedim, bunaqa e'tibor bermang dedim. Media hayp qilyapti O'zi dedim. normal ko'radi. Media hayp qilyapti Birov dedim. ishlatma mumkin. Haypiga yarasha ответ qilyapti dedingizmi? Ha. Qayerdasizlar bu? Anqarami? Yo'q, bunkerga. Sizda bir kun olib Bunker boraman xeyr. devdim-ku, yopiq edi. Firdavs akalar bilan Antalya bormasimizdan oldin Ha. o'sha joy. O'sha joy. Nechigacha ishlaydi? Biz qachon ketsak shungacha. Guliston tarafgami? Ha. Karmashkaga kiruvdik-ku. Ha, Karmashkaga. Ha. Ko'cha qanday ko'chaga ayla? Hech kim yo'q. Reyd Kecha bermayaptimi? bo'ldi-ku. Kecha bo'ldi-ku. Kecha убийство bo'lgan chunki ham. Убийство ham suyo nimaga kechalagan Nima bo'lyapti Denovga? Ey, nima bo'lyapti? Ular bir Denovga убийство. bir ayol kishi bir qizchani o'ldirganda Jeki. Voy jalab, qayerda aka? Bozorda ichiga. Denovga. Voy jalab. Yuragidan urganda pichoq. Eshitdingizmi siz bu temani, Kamron aka? O'zim bitta bozorimiz bor-ku. Jalab. O'zi mani Mirzo jigarim videoni chiqardimi deyman o'zi. Ay, bala. Qo'ying aka, mayli, bolalar U o'zgarsin. bu yerga chiqsin. kirdimi? Bolalar bu yerga kirdimi prime efirga? Ha, boya Gaplashdilaring. boya primoy. Ha, Ha, chiqarib dedim, keyin chiqarib dedi. Nima bu? Provokatsiya so'kayaptimi bizlarni? So'kkan yo'q. O'zinikini yo'q. provokatsiya qilyapti-da. Nima Turib deydi? olgan, Nimalar deydi? turib olgan tilga mana shunday ishlayapti-da. Nega? Billa, unday qilmasdim. O'rtakash. Men deyapti, men deyapti, ukam uchun chiqdim deyapti, ukam borga chiqdim desa, ukasi qaraydi-da, men akam yo'q deydi, akamni qo'yishmayman ertaga deydi. Yella. Lekin sen u o'sha Mirzoni birga-birga cho'zib taylaysan lekin bilasanmi shuni? Aka, U sani bilmayman, boya Davron akam aytdilar, Ha. hozir strelka ur dedi, hozir strelka uraman dedim. Uka, o'sha birga-birga sen uni cho'zib tashlaysan-ku. Birga bir urushib o'tirmaydi-ku. Yo'q, Kelgan payt o'sha urushgan shapat taqdiriga ham, endi birga urushgan taqdiriga ham bu cho'zib tashlaydi u Mirzoni. Maneydan. Jeki Maneydan. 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 Bu Davron u bola aytyapti-da, bu sportsmenman birga bir deyapti-ku, sport zalda deyapti. Avval Bu sport zalga o'sa sport zalga. Jekini may yosh bola qiltiriq deyapti-ku, ariq deydi. Bilmaydi buni. Boya kirib bankka qo'yib olgansan deyapti. 2007 man desam ishonmayapti. 2007 ishonmaydi. Mirzo bilan 2007-yil baladan Bitta kalta qozon yeb, bering. bilan 2007-yil baladan Abbos. kalta yeb sharmanda bo'laganda просто. Qozon Nechinchi olib yil kel. Mirzo? Mirzo shu bo'lsa kerak 97, 98, 95lar. 2007-yil baladan kalta yegan qolarni izlashdi. Asilxon, nima qilyapsan primoyda? O'lay senga chiq primoyda. Sarg'ungamda motordan yiqilibsiz ey. Ha, atak Hamma zo'r joyga degan shu bilan. Lentaga faqat shu video. opti, lekin zo'r. Asilxon nima deydi Asilxon? Asilxon tomosha qilyapti. Akalarim assalomu alaykum deb. Kamerangizni artganmisiz? Yo'q, endi men qayerdan bilaman? Bo'ldimi? Bo'ldi, bo'ldi. Ha, cho'tkalim. Endi qoraroq ko'rib. Bekzod zaparing tayyorlayveraman hozir. Paniga tushgan zapali bor uni qonli. Borza Zapali bor uni hozir. Ey, kontent qilish kerak. Qaysi? Eh, ey, Timur aka. Ko'p Bir kun ekanda qaysi deyishyapti. Bir kun cho'milayotibdi. Ne, telefon bilan sekin mayda eshikchani ochib qo'ygan. Banini mayda eshikchasini. Telefon shunday bunday qilsam yeb payrog'ish telefonda nimadir ko'rib o'tiribdi-da. Qarab turib. Yex bilan chiyordi-ku. Zapalar Telegram Chalab. Ya, u telefon nimadir Ban oladi, uni qo'yib ko'rib yopilmagan. Bular qochir, pizdes prikollar bilan pizdes qochganda bir shamol urgasa qochgan. Ya, razgon. Ey, razgon, ey, motor bunaqa razgon bo'lmaydi mana bayk. Sizni bankingizning razgon olmaydimi? Bile, shuq etib qochib ketgan. Ey. 20 ta deyishiga nechi? 15 ta 20 ta. Hayron aka. Bo'ldi, ana nima qilyapti? Ikki denoda autorang nima bording birdan? Men ha mahalla, ey aka, men Surxondaryo denovliman, mahalla ekan lekin men mahalla. Ye. Mahallasidagilarni olib chiqqan dediki. Qo'yapti gap to'la. Sanlarni kutyapmiz deb lekin Zulfiddinov молодец. Братишка. Yozmadi. Osh Молодец. bersin Zulfiddinovga, osh bersin. Shu man yozgan balani, terpiylar qilgan balani shunaqa yoqtirmayman. Pizzi Aka. yoqtirmay qolaman. Uf, Habib kirdi. Habib подписка tashlama, qo'shmayman baribir men seni. Qo'shaymi aka bir shu bolani aka? Yo'q. Qo'sh, Ey, qo'sh, qo'sh. ukam. Ey. Qo'shsinchi bir Yo'q, qani Nima ey, dardini sher haligi nima eshitaylik. qochganini Mirzoni emas, Dardini Habibni bir eshitaylik. so'ray. Nimaga Bu ham qochding aytadi, deya. 2 hozir. minut qo'sh, bo'ldi, chiqdi Ha. Tavski. Bo'ldi, hisob. 2 minut nima gap Qanisan? bor ekan, bo'ldi, gapirsin, bo'ldi. Hozir qo'shyapman. Men ham stream yoqaman hozir. Qo'shaychi. Ali. Fata aka. Tinchmi? Bu murdacha-ku. Bu biladi, o'g'li bolasan-ku, nima deb uyalasan, ey? G'alatimsiz maymun, ey. Ey, g'alatimsiz. Senlar men o'zimga katta bola qo'shib kim G'alatimsiz. E, indamay, Ey, ey, Jeki. Habib. Nima qilsa e'tibor qil. Habib, g'alatimisiz? Menga unaqa gaplarni gapirmang de. Davron aka, Ey, Davron aka. Davron Habibga akasi jo'n-jo'n uyaltirmang gapiring, de. Habibga jo'n-jo'n gapiring. E, bo'pti, charchamayman, gaplashaman. E, Facebooklik odam. Ko'rsatingmi yuzingizda? E, kapeyka. Qo'lini ko'rsatyapti. Yuzingizni ko'rsating, alla. Ali. E, bu yermagan aka, bu qochib ketgan bu shapaloqni ko'rib. Denot chapaloqdan qochgan bolalar shuda, ha? Ha. Qani Mirzo bilan yo'q, bana qo'l qo'l. Bo'pti, charchamanglar, yaxshi dam olinglar. Mirzo, jigarim. Uyaldi bilan. Mirzo. Ko'r, ko'r, Uyaltibdilar. Mirzoni ko'r, Mirzoni ko'r, Mirzoni ko'r bor ekanmi yon primoy. Mirzoni chaqir, Habib telefon qil Mirzoga. Brataning nomeri yo'q, bir telefon qil. Ertaga san bilan o'zim ko'rishib olaman. Habib bu gapni Yex billa. Men sen bilan qanday ko'rishaman? Meni nimadir qilib qo'yasan sen? Qo'rqma, tegmayman. Yo qochib, qochib, qochib nimadir qiladi. Temur aka, Temur aka, Ha. 1 minutda kelaman, 1 minut. Chiqmay turinglar, chiqma, Habib. Chiqma, ko'tingga Asalni qo'shib ket, siqam. asalni qo'sh, asalni qo'sh. Tag'imni qo'shaman, chiqmay tur hozir 1 minut. Habib bala. Habib bala. Uyatchang bola ekan-ku, billa. Uyalmang. Armoni ko'p ekanda. Uyalmang, ne Tursunxon? Tursunxon deydi. Tursunxonda ham bila uyalmaydi. Bu bila pizdez bila feysim pullik deb bila kopeyka bila. Gaplarni gapiraver menga de. Allohga rastroyni zo'r qilyapti bular lekin. Pizdes gapiribdi-ku yoki primoyga sizlarga, ana va pravila qo'yib, yo'q, bana Неправильно, правильно deb bila. Неправильно поступкаlarni tushuntirib tashladim. Ha? Bala. Men bilan Instagram kirsam, Jeki bilan tortishyapti. Nima qiladi u bilan tortishib? Davay Tanish yuzini ko'rishamiz desa, bilan birdan charchab qolar ekanda. Birdan dam olish kerak. Boyga tayyorgarligim bor der ekanda birdan. Yo'q, bala. Yetdimi necha nechiga? Ha, ukam, qayerga ketding? Sal bilan Habibni ko'rib ichim og'rib qoldi basharasini ko'rib. Yo'q, Qori chiqib keldi. bala. Anavi Habib telefon qil akangga. Habib, O, uyalmang, yuzni ko'rsating. uyalganim yo'q. Uyalyapsiz. Uyalganim yo'q der ekan. Nima uyalyapsiz? Bu devorga o'ta oldimi pardadan? Jani ekanlar, uyalar ekan. Bunaqa uyal Jenski. Asilxon akangga telefon qil, Asilxon kirsin primoyga. Sochi bori sal nimaroq ekan, o'g'il borroq ekan bilan o'zini Qani ko'rsatib ana bola turadi. qani ana ismi nima edi? Mirzo. Hozir shu telefon qiladi hozir. Telefon qil, anavi Mirzo Asl- nima qani Mirzo qotil. Qotil. Mirzo o'ldiradi, Mirzo yomon bala. Mirzo qanisan? Yo aka, bitta narsaga hayronman-da. Bir kun bitta videosini ko'rib qoladi, o bolam. Onday qo'yganda Jasjan tuxni olyapti. Shunga qarab. Yo, Temur aka, Davron aka, Ha. qaranglar bitta gap. Hozir men boya akam Asilxon turibdi primoyda, akasi bilan cheresxuy gurunglashyapman-da. Bir og'iz menga qarab, bu erkak-ku, akam bilan unaqa gurunglashmaydi, deyolmayapti. Bir og'iz. Akam bilan Akasi uchun chiroyli primoyda gurunglashadi. Men senga aytdim mana mana, men senga yana aytaman. Birontasi bilan ko'rishib, ko'rishib, strelka, pitrilka kallang joyigami? Qanaqa strelka shaharga, Toshkentga sen yana qanaqa strelka nima u? Strelka nima degani? Tushunmaymiz bunaqa gaplarni. Nima deyapti ular? Bunaqa narsa yo'q. O'zini gapi ko'p. Bo'ldi, ответ qilgan bo'ldi shu videoga. Umuman unaqa strelka, mitrelka nima qilasan gaplashib, dar turib bera olmaydi-ku oxirigacha. Turib beradigan bolani men uni gurungidan bilaman, turib beradigan bolani. O'zini gaplaridan bilaman-da. E? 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 Ana, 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 ana. Ana ke. Chiroyli bola. Birdan kamerasi. Mana, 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 hozir 1 minut. 1 minut Temur aka. Ha. Temur aka, mana go'zallikni ko'ring, hozir 1 minut. Kire, go'zallikni ko'ring aka. Va, va, va. Ana, ey. Uzum market. Habib bozor versiya. Habib bozor versiyasida bu. Voy, uyalman bo'ldi. Asalxon uyalmang. Qo'ttoq, men seni yoningga o'zim boraman, Jekki. Jekki. Asalxon, Jekki. Asalxon. Labbay. Buni Boraman sani urmash yoningga. Kerak uka. Bunga eng og'ir Asal- jazo sochini olib tashlash kerak. Ham o'z Asalxon. bolalarga ham savob bo'ladi. Asalxon. Sochini olib tashlash kerak. Asalxon, unaqa qo'pol gaplashmaysiz, unaqa qo'pol gaplash yarashmaydi. Ey, yo'q, yo'q. Yo'q. Asalxon, unaqa qo'pol Man sani gaplashmang. yoningga o'zim boraman. Mana qochasan. Oldin seni Туда обратно Mana keladi. Asalxon. Туда обратно keladi. Asalxon. Bir Asalxon, bir mana aqli yetadimi bundoq ko'rishib gaplashib olgani bir gap. Uchga bir kelinlaring qochib ketdilar. Asalxon, Asalxon. Yoqishini qara, yoqishini. Asalxon, Asalxon. Mana oldin keling, gullar bilan kutib olaman. Yaxshi. Ana. Gullar bilan. Aka, siz Aka demang. Okey. Voy, Sirali nima deyishsa chiqib qoldi borku. Ha. Men qara. Asal, Derazadan och, derazadan och, bilan siz ketdim, yo'q, tuvayman. Asal degan paytim ha dema, labbay de. Kallangga qo'tag'im deyman. Voy voy, unaqa birov qo'pol gaplashmang, sizga yarashmaydi. Ay, Yo, Temur aka, bu bilan bir chiroyli gaplashaylikchi. Men qara, asl Gapir, eshitaman. Men kimni yig'ib keldim oldinga? Auditoriyani yig'ib kelding. Ye, Auditoriyamga nima deb o'zi bo'lgan-ku. Hm? Gapiring, Temur aka. Bitta o'zi bo'lgan-ku asl. Bu Asalxon, Asalxon. Qattiq. Jonim. Ay, jalam. Ay, yo'l ketang, yo'lmang, Qattiq- yo'lmang, bo'ldi, Bitta o'zi bo'ldi. bo'lgan bu. Qitiqlab solsam nima deysiz? Voy, ey, bir o'zi borgan-ku, Xudodan qo'rqmaysanmi tuhmat qilishga? Asalxon, 19 da qo'labsan. 20 da ko'rishgan, 19 da qo'lashgan. Gapirga Xudoni qo'shishga uyalib. Ajaki. Asalxon. Xudoni qo'shgan yo'lay. Xudo haqqi mani sani auditoriyang quvladi. Sani auditoriyang, sani подписчигing. San Yix, bo'ldi, bu Xudodan qo'rqmay qo'ying, Asalxon. Chatoq chiqdingiz-ku, Asalxon. O'zi odam zotiga o'xshamaydi-ku bu. E, bila Женский garmon. Bitta aka, bitta Asalxoniyni o'ldirsak, bu qayerdan paydo bo'ldi endi? Jalam. Uni unga o'xshatmang. Ketdi. Bu bitta asal. Asalxon bitta. Translate, блядь. Translate. Mana asalimni ko'p qo'pol gapirmanglar. Bitta bilayni ko'rsating. Seni bir ko'rsat. Boya Boya bunday bunday qilib birov kirib. Boyim Bitta, bitta. O, Asal. boyim Ko'tingga unday barmoq tiq, ko'tingga Asal. unday barmoq tiq. Sani ko'tingga Asal. tiqaman, mana shu barmoq. Asal. Sani ko'tingga. Asal ko'rsatib yuboring bitta bilagingizni. Ishonmayapti bular. Mana Erkakligingizni ko'raylikchi. Bitta, bitta. Erkak- O'layda. Ko'rganmi? Hali ker, блядь. Yedi xanat gom, блядь. Sevishvoradi. Asalxon. O'zingiz Inash daxanash va grishta mondagi, блядь. Yo'q-ku. Asalxon, sochingizni to'g'irlashlaringizdan. Voy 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 voy. Ey! Voy jalam. Hozir sen kimni so'kding hozir? Bola deb o'ylagan. Sen kimni so'kding Yo'q, hozir? da. To'xtab tur. Kimni so'kding? Kimni so'kding sen? Shunaqa chiroyligingizdan biz Yo, Temur aka, bir minut. Kimni so'kding sen hozir? Kimni so'kdim man hozir? Sen hozir Jalab брат gapirgan deb брат so'kyapsanmi? Ha, Yo, jalab undan deb oldin sen брат so'kdingmi? So'kdimmi man? Ko'tingga sizga buni ham tan olmaydi bu otni qo'tag'i. O, jalab, jalab deb gapiryapman. Просто jalab deb gapiryapman. Toza Toshkentlikda endi. Voy. Qayerda? Yo'qotinglar. Baribir qonida bor ekanda, qo'tag'da baribir qonida bor ekanda, qoch. Ha, qo'ta. Sen oynaga qarasang qo'tag'ni ko'rasan. Oynaga qarasa asalni ko'radi. Uni qasi ko'radi, блядь. Peshonasini mana shu yeriga, peshonasini mana shu yeriga harf deb yozilganda, katta qilib. Sanga qo'taq deb yozilgan. Зато Asal, harf emas. Asal. Jonim, oynaga qaratib solsam qalay bo'ladi? Kallangga qo'tag'im sizdan. Dolbayib. Katta oynaga qaratib qo'ydim. Ey, ana cho'lkani biladi-ku, chunki. Oldiga oldiga ishday deb so'kinib gaplashaversak, nozlanib shunday so'kinaveradi-ku. Deyli xo'xlab turadi, shunday deb ham. Bechoralar gaplari esdan chiqib qoldi bunaqa gaplarni eshitib. Eki bilan men Bekani olib boraman deb bularni bilan yomon qulog'ini cho'zadi. Aka Quvalab. Beka Beka bularni o'ldirib o'ldirib qo'yadi aka, olib kelmang uni. Bekani bilan so'kkanda Beka bilan uxlolmayapti-da. O'ldirib Asilxon, qo'yadi. Aka bir qulog'idan Asilxon. tortmasa bo'lmaydi deydi. Asilxon. To'xtang, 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 bir romantika ketyapti. Qani qani. Eshitaman. Bir-birimizga bir-birimizga kulib qarab turaylik-da. Ya, uyaldi. Ey, aka, bile. Yo, qara, seni balabolligingni bitta sababi, mana misol, qara. Videoda Teo Temuriyni olib kel, Teo Temuriyni olib kel, baqa kirgandan keyin aka bile. A bu men bilan Shirin private so'zlar nozlanib yoqyapti-da. qo'yapti. Sehrlab, sehrlab Sehrlab. turibsiniz. Sehrlab solib. Qo'toq, Anaqa san qilaman. birinchi o'zingga javob ber, Jekki bile. Javob berib bo'ldim. Javob Davron, berib bo'ldim-ku. Davron, javob bering, men faqat Jekkiga so'kyapti, men bilan erkalab gaplashyapti men bilan. Ay. Bo'ldi, bo'ldi. Kulishlaringizdan siz voy. Sochni bitta tarachi, bratishka, sochni bitta tarachi. Bitta, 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 bitta. O'rab qo'yim-da, o'rab. Sochingni mana shunday qara, sochingni mana shunday o'rab sikadi-da, shu Bekzodni qo'liga tushasan-ku. Bu ku, bu ku. Aytdi, oynaga qaratdi, Asl, oynaga qaratdi dedi. Asl. Asl mana bu ku. Bu bilet mana bu piddaraz bu ku. O'g'il bola ham sikaveradi-da bu. Kerakli. Aytdi. Olaman bu Ey, yoqdan bu- siganligi. Bilet mana buni o'zim tutib olgan bir ikki marta bolalar bilan qaralik. Bu bu ku. Po'x qo'y bunga uraveradi. Oynaga qaratib qo'yib. Och bu. Egzat. Jala oldida normalniy bolalar yuradi deb o'ylagandim. E, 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 e. Qara, Egzat. mayli biz Asl. Mana Egzat. E asl. O'laydi. Asl. Ya, gapiryapti. Ha, perchoskani o'g'il bolalarnikidan qilsang bo'lmaydimi? Oldiraman. Sochlarni qarang, zo'ngini. Qayerda yozilgan o'g'il bolani sochi kalta bo'lishi kerak, ma kal bo'lishi kerak. Qayerda yozilgan? Kal Man keltirib bering. bo'lishi kerak demayapman, sal kaltalatsang bo'lmaydimi? O'zingni qiz bolaga o'xshab tutmay bilay. Ha, bu sochini Manga yoqadi urib bu. qo'yib, Manga solsa yoqadi bu. bo'ladi-da buni. Olib qo'ygan O'shaning olgan. ekansan nima bo'lsa yo'qsa. Olib qo'ygan ekansan-da natur. Hay, Jala. Qahanat va girishtamondagi bile. O'ynab qo'ylardim. E, nima qilyapsiz? Mana shuni qo'yganmiding? Asal? Ha, bo'ldi, bo'ldi. Unaqa qarama, bo'ldi. I, ay, yuzchalaridan buni. Ha, Sochidan o'sha azart bilan solsam. Qani, qani, mani Mirzom, qani mani Mirzom, Mirzom, Mirzom. Mirzo yo'q-da, qochdi-da. Mirzo gulim qani mani? Qo'li bunisi ham ishlamagan, faqat mana bu ishlayapti. Bechoram barmog'i ham bilib. Mirzo gulimni ham chaqiringlar. Akangga telefon qil, sen oringga chiqqan akangga. Voy billa. Ha, o'zim Aka- boraman man sani yoningga, mana man og'zimdan Туда обратно kelib ketishingni nima qilaman? Kelib qochib ketishingni nima qilaman men? Videoga sikyapti bilan, voy. Yo'q, sen Video. o'zing bo'lsang, man o'zim borardim, o, sen o'zing emas eding. Onasi o, Jalab bir o'zing emasding-de. Onasi jalab odam bilan kelding-de. O, sen bir o'zing emas eding, biz Ona- nima qochamiz? Jalab. Onam jalab bo'lsin agar oldingda bola edi-de. Qara, ayt, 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 Onam gapini ayt, qasamini Jalab chiqar. bo'lsin oldingda odam bor edi-de. O'z. E, Ayt, onam jalab bo'lsin oldingda bola bor edi-de. O, ha, bo'ldi. Dalboyib onani qo'shma bu temaga. Bo'lasiz. Bo'ldi, chiqar. Dalboyib onani qo'shma bu temaga. Onangni qo'shmadim men, onangni Ha, xo'p. qo'shmayapman men, birovni onasini Qo'shib so'kmayman. gapirma. Men yo sen qara, men yolg'on gapiryapman, yolg'on gapirmayapman, bilsin bular. Xudoni ham qo'shma bu temaga. Hozir Sen sen o'zing aytgan. emas eding. Hozir Ey, qasamini hozir- kiyotding. Hozir mana bu Jeki, Jeki. Ey, sen hozir mana bu hamma gaplaringga, mana bu gaplaringga sen hozir Mirzo qattiq spross qiladi. Qo'ydim, ketdim. Men o'zim Davron Mirzo aka, qattiq Ha. Sen bilan o'zim. aka Denoga bitta taksi gaplashib bering, hozir chiqib ketay aka. Sen Bildiradi bular. Qoch sen. Senga Mirzo qoch. Mirzo Mirzo qattiq спрос qiladi, пиздец. Надо, Kichkina надо будет kichkina так, Jekiga надо спрос будет. qiladi. Ya'ni kichkina Jekkidan boshqa so'zni bilmaysan. Shu kichkina Jeki bilan gaplashib o'tiribsan-ku sen. O'sha kichkina Jeki seni tilingda orqaga qaytarib yuboradi, briketingni sindirib. Sani basharing shunaqami shuni? Sani basharingga qarab gap. Tishlarimda o'tib, mana og'zim silyapti. Peshonasi yarqiragan bo'ladi. Buni qarang, Temur aka. Bunaqa to'qsin. Bunaqa ayoli to'qotgan. Yes, kim nima qilsa shuni qiladi, блядь. Habib Bozor versiya, блядь. O'zing bo'lsang bo'lmaydimi, долбоёб, блядь. O'zim Kimdir o'zing, блядь, kim o'xshatmay, kim блядь. nima qilyapti? Man kim orqasidan qaytaman? Asilmisan, asil bo'l, долбоёб, блядь. Asilman Asal man, kim bo'lsan, nima turishing, qilyapti? блядь. Kim orqasidan Sen qaytaman? asilsan, yiban, aslan bo'lmassan sen. Qo'rtoqda Tort. aslan bo'lmanmi man? Aka? Is. Yo'q, man asl Yetib man yo'q, yo'q, man Aslamni aytyapman, man Aslam emas, man Aslamga o'xshashga harakat qilmayman. Man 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 man. Bu asalni Bu soch man Aslamni o'tgan yil taniganman. Bu soch mani Bir minut, bir minut, Bekzod, to'xtab turing, Bekzod, bir minut. Asilxon, bitta gapni aytay senga. Hop. Sen даже Zulfiddinovchalik emas ekansan. O'sha nechinchi yil Zulfiddinov? To'g'ri emasmi? Xo'p, 2009. mayli, yo, yo, yo. O'sha bola boya bir o'zi uyimda tagiga keldi. Ha, mani boraman deyapman-u man o'zim. Туда обратно kelib ketishingda nima qilaman men? Ha, man o'zim boraman, o'zim gaplashaman. Yo, sen man aytgan joyga kela olmaysan, man o'zim bo'laman. Man auditoriya Qo'rqaman, qo'rqaman sendan, qo'rqaman. Tushun meni. Nima uyqusirab tursiz, Temur aka? Xalq Temur aka Kallani ishirdi-da bular, kallani ishirdi-da bu. Zumarket bilan. Temur aka mehr ko'zlar bilan qarayapti-da. Aka, Elayda dema. To'lkacha ekanda. Bir oynaga borib bir Qarang, figurangni yozlanishini. ko'rsat. Oynaga borib bir figurangni ko'rsat. Beli ingichka bo'lsa bo'ldi, bundoq ixchamgina bo'lsa bo'ldi. Boshqa boqmay solaveraman. Testosteron bilan mana muncha ekanda. Qo'yshtayliman deyapti. Sikiyordingda shu menga qarang, bir sizga ko't ko'rmagansan, Bekzod, bir gandom. Kuchalarni bitta tarafga taraf qo'yib, o'rtasidan 5% urib. Yex, бля, ochib kutsan, Bekzod, ochsan-ku. Menga qarang. Bilan shim turmaydi buni bilan. 16 ming deydi. Qo'ling Asilxon, nimalar deyapti bular sizga? Men tushunmadim. Qo'ling Nima javob mushukchi? qaytarmayapsiz? Asil. Asiljon, nimaga javob qaytarmayapsiz bularga, Asalxon? Yeba, qo'rg'oshin-ku. Aka, Mana kiradi sen. Davron aka, anov bor edi-ku, birov bor edi. Kim uka? Gulistonda birov bor edi-ku, meni qiynagan. Ha. O'shani qo'li bilan bir xilda, uniki sal qattiqroq tegadida. Turishini qarang buni. Ha, qo'ling ko'rsatchi bir. Bundoq qilchi, bundoq. Yo'q, ey, pak emas, bundoq qil, bundoq qil, ko'rsat, bundoq qil. Pashonlar. Ey, Bekzodga tashlayapsanmi? Tushunmadim man bular. Ko'tarib oynadan o'taman-da, buni bor-ku. Bekzodga tashlayapsanmi? Bekzodni kanaliga bir gapirib qo'yib beraman, kuchi yetgan siskar beradi, qarang. Ey, как Variant lekin. Maliksa bo'ldi, Maliksa. Og'zingga beraman sani, og'zingga beraman. Qara, qara, qochdi, Og'ziga qara, qara, beradigan qochdi, qochdi. Og'ziga beradigan qo'tog'ing bormi? So'z boyligi. Og'ziga beradigan qo'tog' bormi? Negrlarni qo'ttog'idan ham katta mani qo'ttog'im. Yeee! Negerlardagini qayerdan bilasan, долбоёб? Kuchab yuribdi-da. Olib qo'ygan bilan. Voy jala! Jala! Zamon bilan hamnafas bo'lib turish kerakda, bundoq Google ko'rib turish kerak. Ye billa! Shunday qilib Bu negerlarni ko'rib ko'kka Uka, bizlar Shuni- Google ballar emasda. Shunday qilib seks ko'rib turaman-da. Ya man o'zim Yo'q, ey, bu negrlarni shunaqa negerlarni deb ko'rarkan bunaqa. O'zim Menga egiraman. qara, ana Bekzod bor-ku, pingni 32 qilib qo'yib ko'tingga sikadi seni. Men aytyapman. 32 Bu qilib qo'yib реальный. ko'tingga Ey, sikadi. menga qara, O'tolman, Instagram ey. Ikkalangni qo'shib sikam, unda o'tirgizib olib ikkalangni. Yeah! Ana, ana. Ana, ana, ana. Ana. Ochilmagan Davron aka. ochilyapti. Davron aka, Temur aka. Ey, Aka. ey Temur aka, bitta добро beringlar. Bo'ldi, onasini ham, akalari bilan ham keyin ko'rishmayman. Shu bola bilan bir ko'rishay. Shu bilanmi? Gaz denglar bo'ldi. Asilxon bilanmi? Gul bilan chiqdi. Ha. Gul bilan chiq. Buket, bir 100 talik buket olib boraman. Og'zingga Video sikaman, atmas просто. keyin og'zingga sikaman. Yo, nima deysizlar, Uyimga Davron ham aka? chiqadi, Bir qo'lingdan серьёз chiqadi. nima deysizlar? Nima Kaliti deysizlar? Chiqaymi yo'qmi? Gullar buni. Man gul olib borsamchi. Ye, ana. E, Ye, uyalmang. Ye. Akamda odam мужик bo'lishi kerak-da. Bundoq. Yoki birinchi gulni Jekkiga olib keling keyin. Nima birinchi Jekiga nima qilsin? Birinchi Jekiga nima qilsin? Gapir, tilingga qo'tag'im. O, dalda yo'q. Man senga Jeki, man senga har deb aytardim, uka. Man hozir o'zim bosib olganman, oldin o'g'il bolani ham o'rab sikkanman derdim. Qara qani o'rab qo'ydim. Voy Qara. Manga bo'ldi, asali. Yonatdimi? Yonatdimi? Jalab, man kattaroq buket olib beraman. Sani og'zingga sikaman, jalab. Jalab gapirma. Boshqa so'zni bilmaydi. Qara, o'g'il bolani o'zi bor-da, so'kkan gap bo'lmaydi, Bekzod. O'sha nozlangandan bitta gapni qaytarib. Ey, Barsa urdi, Barsa Jeki, urdi. sen Urdimi? qachon ko'rishasan bu bilan yoki? Любой время. Kokani kuponi o'tdi-da. Любой время. Asilxon? Bir gap bir ko'rishib Hozir прямой da Yaqin o'chirmay yetadimi chiqaman, bular? chiqasanmi? Прямой da o'chirmay chiqaman, chiqasan? Asilxon uka, Sen bu yerni Jeki bilan birga bir dedim ko'rishib birinchi og'ziga beraman, keyin bo'ldi, kuchi yetgan og'ziga beradi. Ulan. Ha, tishlab olishi yo'q. O'ylov tushdi balaga. Beraman debsan. Ya Jeki, hozir tidem o'ynamayman. Birinchi нормальный gaplashib olaman. Keyin Нормальный Qachongacha gap, нормальный gaplashibsan? gaplashib, biz qilasan. Pastelda. Hı? Man beraman deyapti. E, sen sikiyording ochay, dinnaxi. Yo, Temur aka, Ha. to'xtang. Shuni bir прикол qilmaylik, прикол qilmaylik. Mayli, sen men bilan gaplashib olmoqchisan, to'g'rimi, Asilxon? Ey, ey. Nimani gaplash, nimani so'rab olmoqchisan, nima qilmoqchisan meni? O'zing kelishga haqni aytadim. Men o'zim boraman. Ne aytmaydi sen. Qara, bir o'zim chiqdim-ku, sen Xudodan qo'rqqin. Asilxon uka, Xudoni birga bir qo'shma. dedim o'ynaysan, yutqizsang sochingni olasanmi? Asl, ey, Jeki bilan o'ynaysan ko'rishib. Mana shart zo'ri. Olasanmi Sochda o'ynamayman. sochingni? Sochda o'ynamayman lekin. Nimada o'ynaysan? Nimadan? A bo'ldi, bu yutqizganini tan olyapti-ku, o'ziga ishonmayapti-ku. Buni soch kamayib ketsa, клетка kamayib ketadi. Soch kerak, uzungina bo'lishi kerak. Men sochimni oldiraman o'zi. Yo'q, nimadan shart? Bular nima shart o'ynaysan? Любой dedim yutadi, birga bir. Hech bo'lmasa. Birga bir любой dedim yutadi. Ich. Yaqinlaringni olib kel, yaqinlaring bilan TDM o'ynayman. 5 sinf bolani yig'ib keladi yaqinlarimiz. Yo, mayli, qara, men aytyapman. Mana shu O'zbekiston deyotgan bo'lsang, O'zbekistonda ham любой ni olib kel, kal qilish bo'lsa, kal qilishdan o'ynayman. TDM bo'ladigan bo'lsa, O'zbekiston, mana O'zbekiston, kal qilish, мировой emas, O'zbekistonda olib kel, мировой dan ham o'ynab beraman senga. Kal qilish bo'lsa, o'yin olib kel, любой bilan o'ynayman. Eshityapsanmi? Sizlar CS:GO'dan to'ymadilaring-da aka. Gapirolmaysan. Sen yashin gap kelib qolsa gapirolmaysan sen. Sen bu bilan Jeki ko'rishib yoki ko'rishib TDM birga bir normal shartda o'ynaylar. Birinchi ko'rishib video qo'ylaring. Chek yanaqa normal shartdan TDM birinchi ko'rishib oldingga holini qara. Soft voft emas, VPN VPN yo'qmi? Ko'rishib o'ynaysan. Bir bittami ikkita bir jo'rangni olib olgin, telefonni ushlab turishga, video olishga. Nima deb gapirgan o'zi birov yozyapti, skill uzubi kommentariyasi pizdiz gapirgan deb. Kilo zubi Ya. nima degan? Bilmayman. Skill uzubi bilan gaplashmagan deyapti. Nima deyapti? Komment qotib qo'ygan. Nima deyapti? Nima deyapti? Sen komment kelmadir deyaptimi skill uzubi? Menga Jeki? menga hech narsa demagan. Skill uzubini ham birga bir mazasini o'chiradi Jeki mana. TDM o'ynasin shartdan birga bir skill uzubiga emas Jeki bilan o'ynash. U anavi bolada to'g'rimi? Maktablarga borib o'ynab yuradi 3-sinflar bilan. Ha, Jeki bilan o'ynasin birga bir baxtli emas uni. Ey. 3-sinflar chempioni. Ha, Jeki bilan mana o'ynasin birga bir TDM. Shu vaqtgacha mana qara, menga ikkita bratim ishonib turibdi. Ko'cha temada ham, PUBG temasida ham bular parrot qilmaganman men. Jalab aka, PUBGda jonim bir xipi qoladi-ku. Asilxon, Mana uka original PUBG. Asilxon, Asalxon, Asalxon. Streamda birinchi chiqaraman, esiga yarashmayapti. Aka, Ha, mana Asl mana shu yerda gladiator degani borda, sen bilan qo'yib bersak bo'lmaydimi? Urib ko'taningda ayiradi-da. U mayli, Davron aka, Temur aka, mana Ha. 20 ming dollarlik turnir bo'ladi-ku. Ha. O'shanda jonim bir xipi qochsa ham bulardek qochmayman-da aka. Farruh aka akkauntingizni reklama qilardik, mana qarang O'zbekiston Asl- uchun TDM'lar o'tiribdi. Ko'rishasanmi bu bilan Jeki bilan TDM birga ko'rishib o'yna olasanmi? Ha, ha, ha. Aqling yetadi, ha? Alo skill buni ham olib kelib olasang birga bir TDM o'ynaydi ko'rishib. Bonu, alaykum assalom Bonu. E? Eh, E? Salom beryapti. Qizlarga bunday suyuq salom berasiz. E, sen Salom bu farz salom bu alik olish farz aka. sen Nima bo'lyapti deyapti, nima bo'lyapti deyapti. Dugonalaringiz xuyet qilyapti-da Bonu. Bunaqa yaxshi, bunaqa, bunaqa. Yet Menga qolsin. qarab Bekzod xafa bo'ldim ham. Ey, streamni o'qiyman, man xumorim tutyapti, o'ynamasam bo'lmaydi. Bo'la bo'la aka, Boshqa faqat kim? slip bo'lib ketmish deb aytirmang. Ketdi o'yinga. Man xumorim tutyapti, o'ynamasam bo'lmaydi. Asalim bo'pti. Og'zingga tikanmaysan. Ana, ana, ana. Nima qilay, Davron tugab chiqaymi? Skill kirdi deydimi? Ha, Skill keyingi qani? shaharga shu yoqqa. Biz ertalabgacha ko'chaga. Ey, bilay. Na yo'q. Ana Bekzod, mana Jeki, Mana. menga Davron nomerini tashlab qo'ygin yoki Instagramini. Bo'ldi, bo'ldi. Tashlab qo'yma aka. Aslida ham nomerini tashlab qo'ymang. Kim Aslga boshqacha gaplar bor. Aslga. Ya, uya- Ay, Ey, ey. jiyonim, uyalishlardami, uyalishlarda. Jiyonim. Ay, aka. Skill kirdi deyapti. Skill qani? Jiyonim. Asal Na yo'q. ekanman. Qotdi sani, lo'q qotdi sani. Jeki ko'rgan. Bag'da lo'q bitta sensan dalbayob. Sani auditoriyang lo'q qotdi. Meni auditoriyam seni quvalagandi-ku dalbayob. Jeki, tushundingmi ukam? Ha, tushundim, tushundim Tashlab aka. qo'y. Bo'ldi, Давай. bo'ldi. Bekzod, xayrlash endi. Toza sevishding san ham bilan. Bo'pti jonim. Ana. Ana. Tirnoqlaringizni olavering-da. Ey. Qo'tag'imga El qaraysan. asl. Og'zingga Bitta o'zing- berasan qo'toqni. Ey asl. Eshitaman, aka. Eshitaman. Bitta o'zing ikki shag'la ko'zing ehtiyot bo'l. Ay, aka. Mayli charchama. Yo'q. Aka. Aka buni qarang, birov nima deb yozibdi deng. Ha. Hozir Yaxshiga bor bu, yomonga yo'q bu Yo'q. asl. Yo, yo, yo. Buni qarang. Hozir Tilingda Primoyda asra. selka hozir Tilingdan topasan uka. Primoyda selkasini olib qo'yasizlar deb yozyapti-da birov. Eshit mana asl, mana u sendan ko'proq ko'chani ko'rib qo'ygan bolada maslahat Biz beryapti. ko'chani ko'rmagan, biz ko'cha emas, Ya, biz man- paradisni yaxshi bo'ldi. Maslahatini Chekkada eshitaman, yuramiz. sani Hech kimga eshitmayman. hech narsa qilmaymiz. Men senga gapirmayman ham, ko'rding-ku, o'tgan safar ham kelgan payting gapirganim yo'q senga. Ay, O'zimga ep deb bilaman. O'zimga or deb bilaman senlar gapirishdi. Seni ep ko'rmayman o'zimga, sen ep deb bilsang, men seni ep ko'rmayman o'zimga. Jekki. Shuning uchun ham qochding-da. Oy, jalab, mandan bo'lmasam bir yosh katta bo'lasan-da. Kim Men seni o'zimga Sakkizmisan sen hali? Nima farqi bor? Qo'taq shu 2008ligi uchun shuncha хует qilarkanda bu. Ay, jalab, 2007 olib qara, jalab, dodam to'nqir bo'lib ketgan zorim. Shuni testosteron bor-da bizda. Bizda ayollik gormoni yo'q, bizda testosteron bor. Bitta gap qara, mana sen o'zingda auditoriyang bor, to'g'rimi? Hop, Meni o'zimda auditoriyam bor, to'g'rimi? Hop. Nimaga seni auditoriyang ham, meni auditoriyam ham faqat meni tarafimda olyapti? Ko'tsan-da. Ha, прав ligim uchun, to'g'rimi? Men прав man, chunki sen qo'ttaqsan. Sen arzimaysan. Taraf Ay, olishga. jalab. So'kma, Jekki, nima qilasan, asabingni uzib so'kib. Bo'ldi, bo'ldi. To'g'ri aytasiz, arzimaydi bunaqa bolalar men so'kinishimga. Sendaqa bolani chichipo'qimni yasab qo'yaman. Ay, jalab. Говно mi bu? Bu turishi говно ku, boshida bilmaganmidingiz? Aka, siz-ku buni ko'rdingiz-da. Ana yoningizda turgan akani ham azoblab o'tiribsiz-da. 14 soati. Billa. Qarada, sen Denovda azoblayapsan. Denovda Surxondaryoni sindirding sen. Jalab. Baton bilan jaskani yugam deyman, ha? Ha, Jaska kaniydi, baxt akalar. Ha, bo'ldi, bildim. Nomdor, Ha, nomdor, ha? nomdor. Nomdor, nomdor. Voy billa. Брат, yomon. Atli. Atli. Jeki skill chestingizdan ketyapti, qarab turasizmi? Bir sal bir мужик bo'linglar, bor gapni aytinglar, bolalar, yo'q gaplarni aytmay. E, burningni kolib sikib yubording, manqa. Boshliq kayf qilyapsiz, ha? Bu kim edi bu? Jalab, mikrofonni bosib qo'yman. Dalbayapsan-da. E, sanga o'xshab yibam bo'lmasam bo'ldi. A, shu yiban bo'lib turib seni qochirdimmi? Dalbayab, san o'zing masiding-da, jalab. Aka, bu cho'chiyapti, mikrofonni yoqolmaydi, aka, cho'chiyapti bu. E, qo'taq. So'kmagani. Nima so'kiyapsan hozir sen meni? Ha, hoji So'kmayman, deydi. Chiroyli xafa gaplashing. bo'lasan. So'kmayman. Qara, dalbayob, sen xafa bo'lasan, sen meni gapimni bir eshit. Gapir, eshitaman. Sen men kim bilan kelganimda ayt. Hozir aka, o'tiraman. Bitta komment, oxirgi дорогой komment. Ha, podец qilavering. Gapir, gapir. San bilasan-da, san kim bilan kelganingni san bilasan. Biz qorong'uda qayerdan bilaylik? Qara, Kerak haydaganda. men urgan paytim oldimda odam bormidi yo undan keyin odam keldimi? San bilasan-da u Yo'q. narsani. Sen qochding-ku o'sha payt odam San bormidi reja yo undan qilgansan-u, ayt, mana shu hozir anular keladi. San ikkita antda tur, san ikkita bu yerda tur deb san aytgansan-u bu narsani. San reja Meni meni qara, meni Toshkentda hech kimim yo'q. Mana Denovda hammasi bular akalarim bor, ularni senga aralashtirmayman. Akalarimni olib chiqaymi seni oldingga? Kamron aka, chaqiraymi sizni aka shularni oldiga? Kamron qani, Kamron? Oldimda. Azoblanib o'tiribdilar boydan beri прямой ni ko'rib. Davron, nima qilay? O'zim tashlab turibdim. Eshitdingizmi? Sevib qo'ymayni Kamron balani ko'rib, originalini. Chiqisi ketdi. Balani originali da bu. Original. Original. Texnologiyasan sen. Bitta gap lekin ukangga qo'limni ko'tardim, senga emas. Menga qo'lingni ko'tarolmaysan hamda. Sen qochib ketsang qo'taqdan qo'l ko'taramanmi senga? Ey, ben мужик bo'lganingda kelardim. Qachon chaqirding meni? Va men aytolman, ha. Millatga bala ekan, na bu yoq? Yo, Qachon chaqirding sen meni? Ha, mana hozir aytyapman. Undan Nok. oldingi efirda ham aytganman. Nok, блядь. Hozir meni chaqirdingmi? O, долбоёб, aytyapman. Telefon. Man sen bilan o'zim ko'rishaman deyapman. Sen yig'ma hech Qachon? kimingni. Qachon? Qachon? Cho'chima, Qachon? man jalab seni nima qilaman? Cho'chimasan. Qachon? Qachon ko'rishamiz? Shuni ayt. Bit bit Bo'ldi. qilma, yoqmayapsan.